Teparoqdan quysang, shabadasi ham keladi basharamga. Og'zimdan quysang yaxshi bo'ladi. Piyola quyib nima qilasan? E, farosat yo'q, mol. One, two, three. A, farosatingga paytava dadam uxlayapti ham demaydi, pasaytir ana uni. Pasaytir deyapman men senga. Taqim! Taqqillatorma, samizni o'ynab. Taqim! Katta xolangniki taqillatyapsanmi? Junpaypaqqa jun qilaman hozir. Amaki, Rahimni chaqirib yuboring, o'ynamoqchi edim. 50 gradus issiqda enangni ammasini uyida o'ynaysanmi? Yo'qol. Voy, bu issiq suzma qilib qo'yyapti-yu. ¿Y qué fue? Eh. Qulog'im taydi, eshit, qulog'im taydi. Ranky tan. Kap katta bola bo'lib qolding. Sal bunday ma'noli qo'shiqlar eshitgin. Masalan, Yulduz Usmonova, YouTube'ga kir, qidirgin. YouTube'ga kirib nima qilaman deb, mana Telegramda Instagram bot bor-ku. Mana qarang. Yulduz Usmonova. Ko'rdingizmi? Nechta ashula chiqib kelyapti. Keyin bundanchi muzikalarni 8da концертный zal, har xil ekvalizerlarda qilsa bo'ladi. YouTube, Instagram, Facebook, TikTokdagi har xil videolarni скачать qilsangiz ham bo'ladi. Yo'qmi, yo'q, shunaqa narsalar chiqib ketdimi? Ya bizni paytda kasetama kaseta yurardik. Olib. Shahlo Ahmedova. Sevgimni avariya. Dada. Men seni ko'ryapman. Mahallani obodonchiligiga qarash. Skripkaga sim qilaman oma. Dame un grr, ¿Un qué? Un grr, ¿Un qué? ¿Un qué? Un grr. Asabimga o'ynashma, hozir mana itni qo'yib yuboraman, girr qiladi. TikTokka trend olguncha ota-onang duosini ol, kelib oyog'ini uqala. Bakir, mo iting bo'shab ketibdi, ol. Ha, rais buva, qo'lga nima bo'ldi? A, kecha qo'limni kesib oldim, achishyapti. Ha, o'g'lim siyib yuborsinmi, yaxshi bo'lib ketadi. A, kecha 1 yoshli nevaram chichib ham tuzatolmadi. Assalomu alaykum, rais buva. Ya, Kukumbay, qalay ishlar? Qo'limni chiqarib olib, qo'ltiqni quritib kelyapti. Ha, issig'i ko'rmaysizmi? Meni центр ga tashlab qo'y. Yo, rais buva, uyga tez kirmasam bo'lmaydi. Nimaga? Xotin tez kiring degandi. Mana shu gapni aytganda ichingdan nimadir bunday shu aytib o'tdimi, o'tmadimi? A, yo'q, yo'q. Ertaga ishxonamga o't, men senga ish beraman. Buva, qanaqa ish, rais buva? Xotin qizlar qo'mitasi raisi bo'lasan. Tur, yo'qol ko'zimga ko'rinma. Ya, indaji, nima qilib o'tiribsan? Yaxshimisan, xabaring bor, o'g'lim Rossiyaga ketgandi-yu. Pul yuborish kerak edi. Aksiya olib, bugun yakshanba, bank ishlamas ekan. O'g'lingga telefon qilib ber. E, Nozim zapchasi, qalaysan? Yaxshimisan? Charchamayapsan? Musofirda yuribsan, sog'lik, salomatlik, tuman boylik. Lekin bitta narsani bilib qo'y, TikTokka kirib, ana qizlarga sovg'a tashlashni bilasan. Ey dema, ey dema. Hozir menga qara, Play Marketga, App Store'ga kirasan. Mo'so so'ramagin, rus qizlarga qaramagin. Chiroyli bo'lib, gunohni bitta o'n qilmasdan uyga tez kelgin. So'piltiroq, tez payni tez tortib olsin. Maryam. Ha, potiram yo'l, haliyam polpisliging qolmabdi-da. Hayat şaşırtır hep zaten. Hey, man bunaqa emas, man bunaqa bo'ladi. Ha, men benomni konsertida balkonda o'tirgandim-da, menga bunday ko'rindi. Hayat şaşırtır. Mahallaga yaxshi qarash. Toshkentga ketyaptimi? Somsaxonaga sous qilamanmi? Nimadir chaqdida. Qon shirinda, qon. Voy, rais buva, Toshkentga ketyapsizmi? Toshkentga ketyaptiman, u toshkentlikman, ha. Voy, mani ham olib keting. Bo'ldi, hozir petakka boraylik, Damas bo'lsa ketamiz Toshkentga. A, mashinangiz yo'qmidi? A, bo'pti, o'zim yetib olaman. Qorason kasalligi odamning oyog'iga chiqadigan bo'lsa, oyoq kesib tashlanadi. Chunki sabab qorason kasalligi butun tanaga tarqab ketmasligi uchun. Rais buva, Toshkentga ketyapsizmi? Meni ham olib keting. Biz to'ldikda, sen Qambar qassobni oldiga bor, bitta kam edi. Bor, yugur. 3. Ali, Qambar bitta qorason jo'natyapman. Bo'pti, gaplashamiz. Aka, Toshkentgami? Toshkentga, lekin to'l dedik, orqaga qarab olasiz. Yo'q, mayli, shoshilayotgandim. A, chiqing, chiqing, chiqing. Ya, singlim. Moshina chiqmay qoldimi? Mana shu o'tirishingizga bitta Shrekni qarash taqib beraman-da. Qimmat butikka kelib qoldimmi deyman-da. Ey, otaxon, ko'nglingiz to'q qiling, bizda narsalar qimmat emas. Yuring bu yoqqa. Brend Rose do'konimizda xohlagan narsangizni narxi atigi 59 ming so'mdan. Yo'qma, yo'q. Ey, otaxon, turing, bu aksiyamiz 8 iyungacha davom etadi. Sizni bir chiroyli kiydirib qo'yaman. Turing, turing. Diyorajon, jon qizim, bir shaharga kelib aylanib ketaman degandim dam olib. Shunga iltimos, mahalla-ku, qo'ni qo'shni hech kim bilmasin, xo'pmi? Odam bilan gaplashing. Uyalama. Nimadan uyalasiz? Yeb qo'ymaydilar, dadilroq bo'ling. Qochayapti. Ey, Ali aka, oldin sovchi yuboring, keyin kelasiz. Adam desa qattiq qo'lli. Ha, ming'illama, qo'rqqanni qulog'i sinsin, o'zim gaplashaman dadam bilan. Rahim, ye, oshna yasab yubordimi? Rahim tog'a. So'ljayib o'tiraverasizmi? Gapiring. Оставить. Ha, siz ham o'zingizni ko'rsatavermang. Qizimni sevasizmi? Qoshiq olib kel. Nimaga? Tili ketadi hozir buni. Qizinglar qon qo'radi. Soat 2 da ham telefon qiladi. Sizni sevaman, o'lib qolaman, o'zimni o'ldiraman, bir nimalar. Va nima deyapsiz? Ha, siz votentak qilib turing. Nima ish qilasiz? Katta korporatsiya rahbari. Korporatsiya nima degani? Korporativ deyapti. Ani ishchilik yig'ilib o'tiradi-yu. Jo'raboshi degandek gap. Hop, kuyov bola. Nima ish qilasiz o'zi? Taksichilik qilaman. Omma kecha yomg'irda shunaqa yondi, soqqani yomon ishladik. Bolalarni огород ga o'tkazmanglarda pasha bosadi. Voy, o'l, taksi ekan u. Siz Ilon Musk qizisiz a? Pulingiz jaraqlab yotibdi, to'g'rimi? O'zingiz issiqdan pombarqit materialda ko'ylak kiyib olgansiz. Har narsani gapiravermang. Ha, siz ham ayazga o'xshamasdan juppa-jup qilib turing. Mana shu mishig'inglar sevaman doma. Niyat qilardim bo'lajak qaynam oldiga kelib yangi chiqqan Honor 400 Lite telefoni qarang asalligini. Sabrissimo. AI kamera tugmasi bilan tez ishga tushirish, yaqinlashtirish va qiyinchiliklarsiz videoga olish imkoniyatiga ega. 108 megapiksel bilan ajoyib suratga olasiz. Uzoq muddatga ishlab beruvchi batareykasi ham mavjud. Qani, funksiyalari yoqdimi? Ha? Bo'lajak qaynamga maqtanay dedim, yangi telefoni joni sog' bo'lsin. Yashamaylik ekanda. Men qarang, yoshlar baxtli bo'lsin. Bu nonni sindiring. Nonni sindiring, baxtli bo'lsin. Bo'p sindiring. Qani, bismillah, yoshlar baxtli bo'lsin. Ey, otaginam mana massajlar qilib qo'yaman, joni sog' bo'lsin. Bo'sh qo'ying, bo'sh qo'ying, kallalaringizni bo'sh qo'ying. Qirs. Voy, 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 voy. Dadasi? Dadasi? Dilnoz yaxshi, yaxshi, yaxshimisan? Charchamaysan. Ey, men qarang, non sindirildi, ha, ammo gapdan qaytish bo'lmasin, erkak bitta gapiradi. Qo'ya surtinglar, to'ygacha yaxshi bo'lib ketadi. Nima qilyapsan? Tur, ahmoq, uyg'onib ketadilar hozir. Nima balo, qaynatangiz benzopila yutib yuborganmi? Mana uni qarang. Ermaylama. Yo, to'g'risida mana ushlang. Aralaymiz, ketdi. Torting. Yur. Kelib qolinglar, mana bolajonlar uchun sharlashib beramiz. Ey, jinni pochchangni nima qilding? Pochcha zo'r qurayotgan ekan. Vulkanizatsiyada ishlasachi, zo'r pul topadi. Bir yo'qol. Voy, adasi. Xudo xola bamisoli poyezd ekan. Bu xonadonda yashab bo'ladimi o'zi, opa? Qanday chidayapsiz? O'rganib ketganman. Yaqinda Ginneslar kitobiga kiritilasizlar. O, yana boshlandi ana. Traktorlar tirildi. Ye, opamga ham yuqi bo'pti. Opa, senga maslahat beraymi? Tezroq Xonsaroydan uy olib chiqib ketgin. Mana u xurrachilar dastdan domni qulatasizlar. Xonsaroyda uylari pishiq bo'ladi-da. Qani qo'lingni duoga och. Otam senga chiqib ketayotganingda toshdek qotgin borgan joyingda deganmi? Toshdek qotgin, yapishib ketgin. Iloji bo'lsa uyga bormagin. Tushundingmi? Bizga ham yuqtirasan. Yashamaylik ekanda. Tug'ilgan kunim. Voy, shu uyalchan kuyovimiz rosa popsda. To'g'ri qilib cho'zan. Qayna qaynatammi? O'l, sharmanda bo'lding. Kelinglar, assalomu alaykum. I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti. Tort, farosati yo'q. Tort. Ey, to'nnasizda dadasi. Hormanglar kuyovini. Voy, o'lmasam sharmanda. Ha, mososiramasdan tortishinglar qizinglarga, trend olyapmiz. Men choy damlab kelay. Voy, sharmanda qilmang, hozir o'zim damlab kelaman. Ha, kuyov bola tug'ilgan kuningiz bilan alavali sirni kiyib yurasiz. Tug'ilgan kunlar bilan. Og'ziga so'ska solganingizga xafa bo'lib qoldi shekilli. Dadasi? Onaginam tug'ilgan kunimga xush kelibsizlar, abdushi. Assalomu alaykum kuyov bola. Dada, siz oyog'ingizni yuvib keling. Agar oldimda o'tirsa, tishingizni ham yuvib keling, boring. Voy, o'lay. Voy, o'zingizcha sponi bermang, gigiyenaga qarasin deyapman. 30 yil yashadingizmi mana shu odam bilan? Bitta savol kelyapti-da. Chisnoda xomidan yedingizmi, pishgandanmi? Boring, siz tishingizni yuvib keling. Bunaqi o'yin bo'lsa, dunyoni tark etging kelib ketadi, tavba qildim. Носки ham olib kelaman tug'ilgan kunga. Hali li deganini olib kelmabsizlar. Bunaqalik sasib yotganlarda 20 ta yotibdi aytdi, yuvilmagan. Voy adasi, ishlar bilan bo'lib yuvish esimdan chiqibdi. Qizingiz befarosatlikda birinchi o'rinda turadi. Ishoning, kuyib qo'yganda o'zingiz. Voy, voy, qaydan o'rgangansiz mana shu narsani? Ah yorim, aman yorim, sen bir E, to'xtanglar. Ana paypaq sovg'a qilganinglar miyamga chiqib ketdi. Undan ko'ra Valni холодильник ida sovg'a qilmaysizlarmi? Samarqandlik opamiz bitta Valni холодильник ini sotib oldi, bitta Damas yutib oldi. Ye, kech qoldikmi endi? Ya qayerdan kech qolasiz? Bitta Damas, bitta Cobalt, bitta Onix turibdi va ko'plab sovg'alar turibdi. Bitta Valni холодильник ini sotib olsangiz bo'ldi. Siz mashina yutib olasiz. Har oyda oxirida o'ynashyapti mashinani. O'zimizni milliy brend hisoblanadi Valni холодильник i. Happy birthday to you. Mana shu o'zingizni qo'yib yubordingiz, ipingizni yechib yubordingiz, bo'shalib ketdingiz. Hozir buyingizni Amerikan massisi bilan uradi. Dada, mashinangizni sotsa nechi pulga ketadi? Ha, 30 ming dollarga ketadi, o'g'lim. Bir urib 3000 ga ham ketmaydigan qilib qo'ydi. Ha, zarar ko'rganda sen meni hovli o'ron qilasan bir. Evet, kite Emre. E, o'la qo'rqitib yubording, e. Dada, jo'jalarga suv beraman deb benzin berib qo'yibman. Xudo, chiqib tinchlik bo'lsin-da. O'z zarar ko'rganda jo'jalarga nima bo'ldi keyin? Dada, jo'jalaringiz benzin ichgandan keyin qilsa anomal issiqda reaksiyaga kirishib olov purkayapti. Drakon bo'lib qoldi jo'jalaringiz. Bu zarar ko'rganda jonimdan jag' to'ydirdi. O'zizga qo'ysa nechi pulga ketarkin a? Kattalardan hech kim yo'q degan, mitdan kelish shekilli. Kim bor, qarab boringlar. Dada, gazdan kelishibdi. Keling, keling. Yaxshimisiz? Dada, meni to'kurdi. Ha, zarar ko'rgandan yana nimani boshlading? Yangi olgan elektromobilingizni transformatorni zaryad qilaman degandim. Transformator puf, portlab ketdi. Elektromobilingiz ham bang portlab ketdi. Keyin hali urushtirib yurgan dakan xo'razingiz bor-u, uni ham to'kurdi. Jonimga ham chekib ketding sen zarar ko'rganda. Yo'qol. Avayla sevgimni, avayla bu yurak. Voy dada, yaxshimisiz? Ha, rahmat qizim, ancha yaxshiman. Kuyov, siz yaxshimisiz? Shu befarosat kuyovim bor deb baxillarni qatga kiyishni ham bilmaydi. Qani atamaskachi qaynotang. Mana shu jicha chimchiq chichib ketsa ham o'sha oh oh deb yotib olasiz, a? Bevahima qilmay, kuyov bola. Meni ko'rganda nima olib keldingiz? Mo'ni olib keldim, mo'ni. Helikopter, helikopter. Nevarangizni vertolyotini olib keldim, o'ynab o'tirasiz. Ukol vaqtingiz bo'ldi. Iya, men ukoldan qo'rqaman. Sizga qilmayman-ku. A, bo'pti, keling, sizga ham qilib qo'yaman. Kuyov bola, san naron yoting, siqilib qoldik. Juda bir beso'naqasiz-da. Mo shilanga nima qilyapti? Ukol vaqtingiz bo'ldi. Bo'ldi, men ukol qilib qo'yaman. Ha, yo'q, o'zim qilaman. Yo, tuzalsa yaxshi tuzalsin deb u kattasini olib kelganman-da. Voy voy, nima qilyapsiz? Qatirmang, dada, qatirmang. Kuyov bola. Qatirmang. Ha, onasini ham sen boshqa joyga ketib qoldi. Bilsangiz qilmaysizmi, ha? Voy. Kuyov bola, oling bu narsalardan yeb o'tiring. Ko'chada ovqatlanib kelgandim. Shu yeganingizdan bir kosa olib kelmabsiz-da. Hamma tuz ishlamayaptimi? Agar ha desangiz ko'zingizni yuming. Noto'g'ri qilganda ukolni. Voy, iflos. Trenddagi suvlardan ichib qo'yasizmi? Flavisni yangi chiqqan o'rmon mevali ta'mimi? Vo. Ichasizmi? Ha deganingizda berardim. Ammo zo'r suvda 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti, ey. Ikkinchi ukolingizni oladigan vaqt bo'ldi. Dada, ikkinchi ukolni ham kuyovim qilsin desangiz ko'zingizni yumib oching. Yumib oching. Voy dadasi, qo'y, unaqa qilmang. Yana nimadir qilib qo'ymang, o'zim qilaman. Ko'zingizni yuming agar men qiladigan bo'lsam. Yo'q, men qilaman hozir, aytadi o'zi. Bo'ldi, men qilaman.